بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيبني عزيز يرتاشلار سيوم لكنا إنسان قلبه يول كرساتون عزيز مخلص الله سبحانه وتعالى بأداد شكس شكر لارا yana bir saharlikda sizlar bilan diydor ko'rishlikni nasib ayladi allohdan dunyo tinchligini aziz vatanimizni tinchligini yana so'rab qolamiz alloh taolo bandalarini turli ne'matlar bilan siylaydi ba'zida banda bu ne'matlarni shukurni qila oladi ba'zida banda ne'matlarni shukrni qilolmaydi bugun alloh subhana va taolo sizni bizlarga eng buyuk ne'mati o'zini jamoliga musharraf qilishlik ne'matining sababi omillari to'g'risida inshaalloh baholi ba suhbatlashamiz bunga erishishlikning yo'li halol rizq halol kasb qilishlik sababidan chunki alloh va taolo insonni duosini qabul bo'lishligidagi eng katta vosita eng katta omillardan biri insonni halol luqma deb qo'ydi odam alayhissalotu vassalomdan toki payg'ambarimiz muhammad mustafo sollallohu alayhi vasallamgacha bo'lgan barcha payg'ambarlarni kasbi kamoli hunari bo'lgan halol kasbi bo'lgan va shu bilan tirikchilik qilib nafaqa qilgan bola chaqa boqqan payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamdan abdulloh roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda nabiy alayhialotu vassalom aytadilarki talabul halali halalifotnbadalfdo ya'ni فرض, kingi, farz namozlardan keyingi farz halol rizq talab qilishlik kasb qilishlik dedilar hattoki vojib darajasiga ko'tarilib farz darajasiga ko'tarildiki mana shu halol kasb kamol qilishlik halol rizq nasiba topishlikni farz darajasiga ko'tarildi chunki nimaga deganda de, insonni alloh taologa qilgan duolarini qabul bo'lishligi halol rizq halol kasb sababidan alloh taolo ham qur'oni karimda ya ayyuhallazina amanu min ma rozaqnakum lillahi in kuntum iyyahu ta'budun ey iymon keltirganlar alloh taolo sizlarga halol qilib bergan rizq nasibasini yenglar agar haqiqiy bandachilik qilaman desalaring alloh taolo sizlarga halol rizq qilib bergan narsasini yeb ichinglar deydi demak mana shu inson alloh taolo mana shu oyatida iymon keltirganlarga nisbatan xitob qilyapti ya'ni halol pok bo'lishlikka shunday ekan bugun insonni duosini qabul bo'lishligi kasb kamoli ya'ni o'sha şey, halol kasb sababidan ekanligini unutmasligimiz kerak ayniqsa bugun tojir ya'ni tijoratchi aka ukalarimiz tijoratida tijoratni o'zida qancha firibgarliklar aldovlar litridan metridan bo'yidan enidan urib qolishlik holatlari tarozidan urushlik holatlari bozor ucharlarimizda kasbkorlarimizda oilalarimizda har bir ishlarimizda o'ziga yarasha mana shunday illatlar bor mana shu illatlarni yechimini qilsak olloh qaytargandan qaytsak olloh buyurganini qilsak alloh taolo bizdan rozi bo'lar ekan alloh subhanah va taolo kalomida nabiy alayhisalotu vassalomga aytdiki rasulu nahakum anhu vamafant ey muhammad alayhissalom alloh taolo aytyaptiki ollohni rasuli sizlarni nimaga buyurgan bo'lsa shuni qilinglar allohni rasuli sizlardan nimani qaytargan bo'lsa shundan qaytaring dedilar chunki nabiy alayhialotu vassalom mana shu harom kasb qilishlikdan qaytardilar chunki uning mazammati bor uning zarari bor uning ziyoni bor faqat o'zi uchun emas balkim jamiyati uchun ham katta zararlari bor alloh taolo o'zining kalomida ya ayuhallazina amanu ey iymon keltirganlar botil yo'l bilan birovni haqqini yemanglar deydi ya'ni bu o'g'irlik bo'lishligi mumkin qaroqchilik bo'lishligi mumkin zulm yo'li bilan bo'lishligi mumkin turli yo'llar bilan bo'lishligi mumkinki mana shu zulm yo'li bilan harom yo'l bilan birovlarni rizqini yeyishlikdan olloh subhana va taolo qaytardi bugun ayniqsa mana shu tijoratchi aka ukalarimiz ba'zi bir tijoratlarda o'sha olib e, kelgan molini aldab sotishlik yoki narx navosini o'zim falon narxda olganman deb turib o'sha narx ichida yana foyda borligini aytmasdan e, yashirib sotishlik aslida shariat aytadi mayli sen olib kelgan molingni narxini aytmasliging mumkin ya'ni foydangni aytmasliging mumkin zararingni ham aytmasliging mumkin shuni iloji borku ba'zida o'zini ming so'mga olganman deb turib o'zini besh yuz so'mga olgan bo'lsa ming so'mga deb o'sha besh yuz so'mni o'zi uchun harom qilyapti bir kun hazrati ali roziyallohu anhu bozorga tushdilarda bozorda otlari bilan kirib borsalar bir qiynalgan odamni ko'rdilar shunga aytdilarki qalblaridan o'tkizdilarda shunga bir besh tanga bersam chiqib sadaqa qilaman dedilarda de, niyat qildilarda haligi yigitni qo'liga otni topshirdilar birodar mani otimga qarab tursang men bozor qilib chiqaman dedilarda de, qalblarida besh tangani niyat qilib bozorga kirib chiqsalar e, haligi yigit otini olib otni egarini olib otni o'zini qoldirib ketgan xafa bo'ldilarda uyga kelib xizmatchilariga beshta tangani berdilarda borib otni ot ege, egari sotib olib keling haligi yigit keldida ayni o'sha o'g'irlangan ya'ni egarni olib hazrati alini oldiga olib keldi shunda u kishi kulib qaradilarda halolini harom qilibdi dedilar bu nima deganingiz deb so'rashdi shunda aytdilarki shu bir niyat qilib besh tangani shu yigitga bermoqchi edim men bozorga kirib chiqqimchi egarni o'g'irlab ketdim mana bu sotib olib kelgan egar buni o'ziniki meni egarim edi agar sabr qilib turganda unga shu halol bo'lgan bo'lardi endi mana shu halol bo'lgan narsani u o'ziga harom qildi dedilar e'tibor qiladigan bo'lsak ba'zida hayotda ham shunga o'xshagan voqealar juda ham ko'p mana shu ish jarayonida inson o'zini o'sha kasbkor qilib turgan korxonasida ham ba'zi bir berilgan topshiriqlarni vaqtida bajarmaslik bu ham o'sha albatta oladigan maoshida shubha bo'lishiga sabab bo'ladi yoki bo'lmasa o'sha oldi sotdi qilayotgan paytida bugun ayniqsa mana o'sha bozorlarga tushgan paytimizda o'sha odobsizlik bilan ko'zizga qarab turib xiyonat qilib o'sha tarozilardan urib qolishlik yoki bo'lmasa o'sha molni aybini aytmasdan yashirib sotishlik bunga o'xshagan holatlar juda ham ko'p mana shu narsalar insonni o'sha kasbidagi koridagi barakalarni ketkazishiga sabab bo'ladi vaholanki payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam hajjatul vadoda oxirgi vidolashuv hajlarida bir insonni moliga joniga or nomusiga qoniga tajovuz qilishlikni alloh taolo boshqa musulmon uchun harom qildi dedilar mana endi o'ylab ko'ring bugun o'sha moliga tajovuz noto'g'ri noo'rin yo'llar bilan o'g'irlikdir zulm yo'li bilandir qing'ir qiyshik ishlar bilandir demak insonni o'sha moliga egalik qilishliklar mana bu ishlar ayniqsa o'sha harom hisoblanadi shunday ekan bugun avvalambor farzandlarimizni mana shu halol kasb sohibi qilishlik chunki har bir yigitga qirqta hunar oz deydilar oldingi har bir ulug'larimizda ilmli inson bo'lsin qaysi soha vakili bo'lsin bir qancha kasb sohiblari bo'lishgan biri ishi o'xshamay qolsa ikkinchi bir kasbini davom ettirgan va shu kasblar ham halol bo'lgan shu kasb kamoli orqasidan bola chaqa boqqan tirikchilik qilgan va hah va taolo yo'lida mana shu halol kasb qilganlar albatta alloh taoloni huzurida jamolini beparda ko'rishlik nasib qilar ekan endi mana shu kasb kamolni ham foydaligi bor zararligi bor ba'zi bir insonlar bo'ladi na diniga na dunyosiga na hayotiga foyda bermaydigan kasblarni o'rganishadi unga vaqt zoya qilishligi mumkin yoki pul zoya qilishligi mumkin shuning uchun shunday bir kasbni tanlangki birinchi o'rinda halol kasb bo'lsin va shu yurtiga millatiga vataniga farzandlariga foydasi tegadigan kasb bo'lsin ana shundagina olloh subhana va taolo rozi bo'larkan alloh subhanahu va taolo qur'oni karimda shunday marhamat qiladiya'ni vaqtiki namozni ado qilib chiqqaninglardan so'ng yer yuziga tarqalinglar yer yuziga tarqalishlikdan murod halol kasb halol rizq nasiba ishlash istash alloh subhanahu va taoloni fazlidan umid qiling ya'ni bu degani mana shu ibodatingizni ado qilib chiqqaningizdan so'ng halol kasb rizq nasiba uchun bir joyda o'tirmasdan tarqaling ya'ni izlaning deyapti bugun mana shunday holatni ba'zida guvoh bo'lamiz bugun kasblarni turlari juda ko'p dedik ayniqsa bugun uy joy qurilish ko'p qavatli imoratlar qurilishligi yoki yo'l qurilishliklardagi ba'zi bir mana shu kasb sohiblarini o'zini kasbiga nisbatan noloyiq ishlarini qilishligini guvoh bo'lamiz qancha qancha u joyda yashab turganlar o'shandan foydalanadiganlar toki shu tugagunga tü, qadar yoki qayta tuzatgunga qadar mana shu ishni işte tepasida turganlarni xato qilganlarni o'zini kasbiga nisbatan sadoqatli bo'lmaganlarni haqqiga duoibad qilishadi demak bugun mana shu kasb sohiblari ayniqsa mana shunday ishlarni o'ylab mulohaza qilishlariga chorlaydi chunki alloh taolo halol kasb qilishlikka buyuryapti oilasini bola chaqasini ham shu bilan boqishlikka halol yo'l <laughs> bilan boqishlikka buyuradi ayniqsa yosh <laughs> bolalarimizni ham yosh <laughs> bolalarimizni masalan oziq ovqatlarni sotayotganlar ishlab chiqaruvchilar <laughs> ya'ni o'sha bugungi kun gigiyena vositalariga amal qilmasdan qancha qancha bolajonlarni kasal bo'lishlikka yoki bevaqtsoat bu dunyodan o'tishlikka sababchi bo'lishi mumkin shunday ekan mana shu ishlab chiqaruvchilarga yoshi kattalar uchun bo'lsin kichiklar uchun bo'lsin umumiy ma'noda qaysi bir kasb sohasi bo'lishidan qat'iy nazar qattiq halollikni dini shariatimiz talab qo'yadi bugungi kunda o'zinglar guvoh bo'lasizlar mana shu o'zini ishiga loqayd bo'lgan beparvo bo'lgan insonlar albatta kelajagida qandaydir bir nojo'ya ish bilan yoki bir tanazzulga uchraganini guvohi bo'lamiz aksariyat mana shu bugungi kunda ishi o'xshamapti deydiganlarni e'tibor beradigan bo'lsak o'sha kasbida xatolikka yo'l qo'yganligi yoki harom qilgan harom ish qilganligi birovni aldaganligi sababidan keyinchalik o'sha ishni yakuni yaxshi xayr bilan tugamaganligini bugun hayotda guvoh bo'lyapmiz xuddi shunday ekan bugun mana shu tadbirkor aka ukalarimiz uchun bugungi bu aytilingan masalalar oyati karimalar hadis shariflar hammamiz uchun dasturil amal bo'lishligi kerak ayniqsa mana shu bugungi kunda shu kasb qiluvchilar ham ro'za tutishyapti ertalab saharliklar qilishyapti kechqurun iftorliklar qilishyapti hattoki bugun o'sha topgan tutganlaridan ehsonlar ham qilishadi aslida mana shu harom yo'l bilan topilingan ehsonlarni alloh subhanava taolo hech ham qabul qilmaydi ba'zida o'ylashadiki biz mana shu kasbimizdagi pulimizdan zakotini beramiz yoki shu qing'ir qiyshiq qilgan ishimiz evaziga buni o'rniga unga bunga sadoqat qilyapmiz deb o'zlarini oqlaydilar ammo bu qilgan ishlari hech ham shariatga ham durust hisoblanmaydi shunday ekan aziz <f 140> aka ukalar yor do'st mo'min musulmon birodarlar biz mana shunday tong saharlardagi saharlik paytlarda alloh taolodan astoydil duo qilaylikki parvardigorim halolingdan g'oyibingdan o'zing yetkazgin har birimiz o'zimizni ishimiz uchun haqiqiy vijdonan yondashsak kasbimizda korimizda ishimizda halollikni birinchi o'ringa <laughs> qo'yadigan bo'lsak inshaalloh qanday mushkulot bo'lsin qanday muammolar <laughs> bo'lsin yechimi bizni o'zimizni kasbimizni korimizdagi mana shu halollik sabab bo'ladi bir yigit haj safariga bir <laughs> qancha pul to'plagan ekan bu rivoyatni juda ham ko'p eshitganmiz lekin har <laughs> birimiz uchun mana shu dastur bo'lishlii kerak ya'ni sutga suv qo'shib sotardi vaqti zamoni kelib shu to'plagan pulini ya'ni kemaga chiqib hajga ketayotgan paytida o'sha bir o'rgatilgan maymun tomonidan hamyoni o'g'irlanadi uni egasini bilib qolib yugurib borib maymuninga ishora <impleas> qilgin meni hamyonimni qaytarsin deydi shunda haligi maymun bir dona pulini suvga birini o'ziga tashlaydi qo'yingki oxirida hisob kitob qilinganda o'sha sutni puli qaytaradi o'sha suv qo'shib yotgani suvga tashlaydi <impleas> <impleas> haligi tadbirkor ham aytadi alhamdulillahki suvniki suvga ketdi sutniki yonimga qoldi deydi qissadan hissa kisada shuki har birimiz ham bugun hayotda mana shu kasbimizda ishimizda korimizda biz halollik bilan mehnat qilsak inshaalloh buni kamolini ko'ramiz saodatini ko'ramiz farzandlarimizni o'sha kelajagini ko'ra olamiz bugungi kunda ham o'sha ba'zi bir aka ukalarimizdan yosh kattalardan eshitamiz bir paytlarda kasb qilardik ishimizda kasbimizda mana shu g'irromchilikka yo'l qo'ygandik mana shu ishlarda o'g'irlik qilgandik ming afsuslar bo'lsinki o'sha bolalarimizdan qaytdi bolalarimiz noqobul bo'ldi jinoyatchi bo'ldi ba'zilari hattoki jinoiy javobgarlikka tortilib jazoni ijro etish muassasalarida o'tiribdi deydi biz o'sha paytda deydi harom luqma yedirib bolalarimizni katta qilganligimiz uchun ham mana shu narsalarni biz guvohi bo'ldik bu hech qachon harom narsa bandaga yuqmas ekan degan gaplarni ko'p eshitamiz shunday ekan aziz bizni tomosha qilib turgan tele tomoshabinlar bu hayotiy dunyo o'tkinchi dunyo o'tkinchi dunyoda ozmi ko'pmi alloh taolo umr bergan ekan shu umrimiz mobaynida halollik bilan vijdonan iymon ixlos e'tiqod bilan hayot guzaronlik qilsak oziga qanoat qilib ba'zida o'sha aksariyat kasblardan ko'zlangan maqsad ko'p pul topaman ko'p ishlarni qilaman hammaga meni kimligimni quvvatimni ko'rsatib qo'yaman deydigan bo'lsa bu kasb hisoblanmaydi shunday kasb qilayki shu kasbim sababidan elimga yurtimga vatanimga millatimga bola chaqamga foydasi tegsin deb kasb kamol qilsak bu haqiqiy barokotlik kasb haqiqiy el xalqqa yurtga o'ziga ham foydali kasb va ish bo'ladi inshaalloh mana shundagina ta alloh taolo bu bandalardan rozi bo'ladi alloh subhana va taologa duo qilaylik har birimiz <laughs> mana shunday tong saharlikda qilingan duolarni alloh ijobat qiladi biz yuqorida zikr qilgan oyatlarni la ta takulu baynakum bil batil oyatida ya'ni sizlar nohaq yo'l bilan birovlarni mulkiga yemanglar birovlarni molini yemanglar degan oyat endi mana shu o'rinda yana shuni ta'kidlashimiz kerakki noo'rin nah nopok nah yo'llardan biri bir insonni ya'ni ta'magirlik bilan ishini bitqazib berishlik evaziga rishva deb aytamiz pora deb aytamiz mana shu pora berishlik bilan ishini bitqazishlik ham bu ham zulm bu ham mana shu bir insonni haqqini yeyishlik hisoblanadi ayniqsa hurmatli yurtboshimiz tomonidan ham alohida halollik vaksinasi deb bejizga aytmadilar ya'ni insonlar mana shu to'g'ri bo'lsa yurt ravnaq taraqqiy topishligida bu katta omil katta sabab deb aytdilar bu ayni haqiqat bugun dinimiz ham shariatimiz ham ayni shuni talab qiladi ya'ni halollikni bir insondan bir mehnatini qilganda ta'ma qilmaslik umidvorlik bo'lmaslik yurtni millatni vatanni ravnaqi uchun bor kuch quvvatini qudratini ishga solishlik bu, bu haqiqiy matonat hisoblanadi shunday ekan avvalambor mana shunday illatlardan alloh o'zi panoh bersin chunki payg'ambar alayhissalom hadislarda mana shu ayni bir insonni o'rtasiga kirib vositachi bo'lib men seni ishingni bitqazib beraman deb o'rtaga kirib pulini olib unga pul yetkazishlikda o'rtada turuvchi oluvchi beruvchini ham alloh taolo la'natlasin deganlr nabiy alayhlotu vasalom shunday ekan bu ishlarni oxiri voy oxiri uzuk mana shunday ishlardan alloh taolo o'zi hammamizni panoh bersin alloh subhanahu va taolo butun dunyoda bo'ladigan notinchliklarni allohim tinch aylasin yurtimizda bo'layotgan keng qamrovli taraqqiyotni alloh bundanda ziyoda aylasin hammamizni ham mana shunday kasb kamol qilib halol yo'l bilan ish qilib mehnat qilib tijorat qilib oila boqib alloh taoloni roziligini topishlik baxtini hammamizga xudo taolo o'zi nasib qilsin tutayotgan ro'zalarimiz qabul bo'lsin hammamizga bu tutayotgan ro'zalarimiz uchun kuch quvvat vada qilingan ajrlarni bersin alayhi vasallolou